Assalomu alaykum, kanalimizga xush kelibsiz. Avvalgi video lavhalarimizda Bravo jamoasining a'zosi Shahlo Zoirovaning turmush o'rtog'i haj safarini amalga oshirgani haqida ma'lumotlar taqdim etgan edik. Shahlo Zoirovaning turmush o'rtog'i juma kuni haj safaridan qaytib keldi. Bu haqda Shahlo Zoirova o'z Instagram sahifasida ma'lum qildi. Hojam Hoji Akbar, alhamdulillah, muborak bo'lsin. Bunday baxt hammamizga nasib aylasin. Kutganim. Hattoki svet ham ularning boshida nur sochyapti. Hojam juma kuni uchib keldilar. Shu kundan instaga vaqt yo'q. Allohim shu insonning jufti ekanligimga behisob shukr deb yozib qoldirdi Shahlo Zoirova o'z Instagram sahifasida. Biz ham kanalimiz nomidan Shahlo Zoirovaning turmush o'rtog'ini ziyoratlari qabul bo'lishini va barchamizga shunday go'zal kunlar nasib aylashini chin dilimizdan so'rab qolamiz. Kanalimizni kuzating va yulduzlar hayotidagi eng so'nggi yangiliklardan xabardor bo'ling. E'tiboringiz uchun rahmat.